Assalomu alaykum, hurmatli opa-singillar. Bugun sizlarga eng oson ovqatni ko'rsatib bermoqchiman. Bu ovqatimiz oson bo'lsa-da, lekin ta'mi juda ham mazali bo'ladi va sizlarga hozirdan yoqimli ishtaha tilab qolaman. Bizga kerakli masalliqlarni videoning tagida yozib qoldiraman. Bu taomni men 3-4 porsiya tayyorladim. Kishi boshiga qarab tovuq filesini olamiz. Uni o'rtasidan bo'lamiz, lekin pichoqni oxirigacha obormaymiz. Videoda ko'rib turganingizdek, katta parcha yasab olamiz. Menda tovuq filesi sal kichiroq ekan, shuning uchun biroz qiyin bo'ldi. Agar tovuq filesini katta ko'sagini olsangiz, kesish oson bo'ladi. Bo'lingan tovuqga ikki tarafiga tuz va kashnich moddasini sepib marinovka qilamiz. Marinovka qilingan tovuqni taxminan 30 daqiqaga chetga surib qo'yamiz. 2 osh qoshiq mayonezni olib, ustiga murch va tabga ko'ra achchiq sepamiz. Istovchilar achchiq somasanglar ham bo'ladi. Marinovka bo'lgan tovuqlarni olib, orasiga pomidor va sirni qo'yib, ustki qismini yopamiz. Endi esa ustiga mayonezli aralashmamizni surib chiqamiz. Oldindan qizitilgan duxovkada 180 gradusda 40 daqiqa davomida pishirib olamiz, to ustilari tillarang holga kelgunga qadar. Qizlar ishonasizlarmi, shunaqa mazali, shunaqa zo'r, nejni bo'lib chiqadi bu taomimiz, ayniqsa shoshilib turgan paytingizda bir zumda tayyor bo'ladi. Men ko'pincha bu taomni turmush o'rtog'imga romantik ujin qilib, surpriz qilib beraman. Yoniga kartoshka qovursanglar ham bo'ladi yoki qaynatsanglar ham bo'ladi. O'ylaymanki, bu taomni albatta uyda tayyorlab ko'rasizlar va hozirdan sizlarga yoqimli ishtaha tilab qolaman. E'tiboringiz uchun rahmat.